assalomu alaykum. Aleyküm assalom. O'zga assalomu alaykum. Sojida opajonimisiz bo'lasizmi? Albatta, ha. Bezovta qilib qo'ymadikmi opajon? Sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Allohga shukr, rahmat, yaxshi. Sog' bo'ling. Biz sizni ayni damda yaqinlarimga tabrik loyihasidan bezovta qilmoqdamiz. Men loyiha boshlovchisi Habibullayeva Sabina bo'laman. Aha, rahmat. Tashakkur. Tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, Habibimizga ummat bo'lgan 41 yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Minnatdormiz. Bizning loyihamizga sizning eng yaqin insonlaringiz orasidan ajoyib tabrik xati, samimiy dil izhorlari yetib kelgan. Qaysi yaqinlarimdan deb o'ylaysiz? Hech yaqinlarim ekani. Taxmin qilib ko'ring-chi. Singlim bo'lsalar kerak. Yana ham taxmin qilib ko'ring-chi opajon. Ukalarim. Keling, o'zim sizga yordam qilaman. Birozgina adashdingiz. Ushbu ajoyib tabrik xatini sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, sizni juda ham qadrlovchi turmush o'rtog'ingiz Baxtiyor akamiz yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat. Tashakkur. Va ularga onajoningiz Sanobar onamiz, o'g'lingiz Muhammad Aminlar va barcha yaqinlaringiz ham hamrohlik qilib, sizning shukronalik ayyomingiz bilan tabriklab, qutlab qolishganlar. Aha, rahmat, rahmat. Minnatdormiz. Ularning dil so'zlarini o'qib eshittirsak maylimi? Birozgina vaqtingizni olamiz opajon. Xo'p. Rahmat. Assalomu alaykum. Mening mehribon, qalbi toza, shirin so'zli umr yo'ldoshim. Mana bugun ota-onang bag'rini baxtga to'ldirib, suyukli payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuning bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim mening barcha oila a'zolarimizning baxtiga doimo sog' va salomat bo'lib yurgin. Allohim har on seni o'z panohida asrasin. Qalbimga chiroq yoqib kelgan quyoshim, men seni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Allohim menga seni tuhfa qilgan kuniga ming bora shukronalar aytaman. Umrimizning oxirigacha birga bo'lib, kelajakda farzandlarimizning baxt va kamolini ko'rib yuraylik. Shu kungacha nimaiki qiyinchiliklar bo'lishiga qaramasdan yonimda turib berganing uchun minnatdorman. Gohida bo'lib, gohida bo'lmay diligini og'ritib qo'ygan bo'lsam meni kechirgin. Sendek insonim borligidan faxrlanaman. Seni umrimni oxirigacha va jannatlarda ham Allohim birga qilishligini duolar qilib qolaman. Men sen bilan juda ham baxtliman. Agar menga yana bir bor yashash imkoni berilganda, hech ikkilanmay seni tanlagan bo'lar edim. Doimo o'zingni barcha yaqinlar, eng asosiysi men uchun o'zingni asra. Men seni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Boringga shukr deya o'zlarining dil so'zlarini yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat. Tashakkur. Opajon, ular o'zlarining bir chiroyli she'rnomalarini ham yo'llab qolgan ekanlar. Ijozatingiz ila o'qib eshittiraman. Maylimi o'qib eshittirsam? Aha, xo'p. Rahmat. Vafoligim ahdimsan, senda doim hayolim, har on mening baxtimsan. Rahmat senga ayolim, necha yilki go'zalsan, har go'zaldan o'zarsan, chiroylisan, asalsan. Rahmat senga ayolim, so'zi shakar bolligim, har dardga shifoligim, Alloh bergan boyligim. Rahmat senga ayolim, onam xizmatin qilding, otam xizmatin qilding, yonida hardam kulding. Rahmat senga ayolim, ko'ngling ozor bersam ham chidading bo'lganda kam, boringga shukr har dam. Rahmat senga ayolim deya mana shunday ajoyib she'rnomani ham siz tomon yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat. O'zingizga shukr, rahmat. Tashakkur. Opajon, sizni oz bo'lsa-da xursand qila oldikmi? Albatta. Simagandim rostdan yaxshi surpriz bo'ldi. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Ilohim. Davlatim yurgizsinlar. Sizning ham baxtkamol ko'raylik birgalikda. Ilohim, sizning ham yaqinlaringizga, turmush o'rtog'ingizga tilaklaringiz, tashakkurnomalaringiz bo'lsa bajonidil eshitamiz va albatta yetkazib qo'yishlikka harakat qilamiz. Marhamat opajon. Ular baxtimga sog' bo'lsinlar. Rahmat kattakon tabrikni yo'llaganlar uchun. Tashakkur opajon. Jamoamiz nomidan ham tavallud ayyomingiz, tashakkur, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilangiz, yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' omon bo'ling. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuzingizdan tabassum aslo arimasin.
Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Ijodiy jamoatga omad yor bo'lsin. Tashakkur opajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizga ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun minnatdormiz. Shukronalik, ayyomingizni yaxshi o'tkazing. Rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. Oshig'ingman, telbaginamsan, hayotimsan, bittaginamsan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim. Har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim. Dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. So'zlari dud, ko'zlari gavhar, bog'imdagi eng go'zal gulim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hadya senga sevgilim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat